Assalomu alaykum, Namangan taxta bozorini kuzatuvchilari. Bizga yana yangi pollilarimiz keldi. Shularning taxtani holati bilan, narx-navolar bilan bir qator video davomida tanishtirib o'tamiz. Sizlar undan oldin shu bir dona videomizga like bosib, kanalimizni rivoji uchun qo'llab-quvvatlab turasizlar. Video davomida taxtani holati, narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bundan bu taxtamiz razmeri kelsa, eni 9, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli. Quruq сухой shpuntli taxta. Holatlari zo'r. Xohlasa shpuntlari ham chiroyli bir tekisda ochilgan. Katta butoq, qora butoq singan chirigani chiqmaydi. Pachkani ichlari ham chiroyli, donali, bexijolat. Randalari ham chiroyli, идеальный bir tekisda chiqqan. Shpuntlari ham yumaloq tig'da ochilgan, bir-biriga tushishga muammo qilmaydi, qiynatmaydi. Xudo xohlasa chiroyli bir tekisda tushadi. Hop, bu taxtamizni donasini 34 ming so'mdan qilib beramiz. Razmerlari eni 9, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli. Hop, shuni ozgina razmeri kichikroq bor. Eni 8,5, qalinligi 1,8 qolgan. Uzunligi 4 metrli. Bu ham quruq zavodskiy taxtadan ochilgan, holatlari zo'r. Xudo xohlasa yo'llarda tushgan butoq, vanna, garbel, obzorlar chiqmaydi. Zavodskiy taxtadan ochilgan. Shpuntlari ham tushishi bexijolat, qiynatmaydi, bir-biriga oson tushadi. Ko'rishinglar mumkin, xudo xohlasa sifatlari zo'r. Bu taxtamiz narxini 33 ming so'mdan qilib beramiz. Razmeri kelsa, razmeri 8,5, uzunligi 4 metrli, qalinligi 1,8, 1,9 chiqadi. Donasini 33 ming so'mdan qilib beramiz. Hop, xuddi shu razmerda mana eni 9, qalinligi 2,5, 24 chiqadi. Uzunligi 4 metrli. Qalinroq qoqaman degan mijozlarimiz uchun. Buni ham holatlari zo'r. Yo'llarda garbili, katta butog'i, tushgan butoqlari yo'q. Pachkani ichlari ham chiroyli, to'rqira, bexijolat. Randalari ham xohlasa chiroyli bir tekisda idealli chiqqan. Tig'lari ham yumaloq tig'da ochilgan, tushishga muammo qilmaydi. Zazavorlari bor, xohlasa chiroyli bir tekisda tushadi. Hop, bu taxtamizni donasini 46 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin bu razmerimiz bor. Hop, bu razmerimiz eni 9, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli buni ham. Buni ham holatlari yaxshi, xudo xohlasa tushishlari bexijolat. Buni sal-sal mana shunaqa ozgina obzorlari bor. Bular arzonroq, lekin polga yopadi, ochilib qolmaydi qoqqaningizda. Buni narxini 31 ming so'mdan qilib beramiz. Eni 9, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli. Hop, keyingisi bu eni 12 li shpuntimiz. Shpuntdan keyin shu 12 qolgan. Uzunligi 4 metrli. Bu ham quruq сухой zavodskiy taxtadan ochilgan. Holatlari zo'r, yo'llarda tushgan butoq, garbil obzorlari xudo xohlasa chiqmaydi. Sifatlari zo'r. Tig'lari ham yumaloq tig'da ochilgan, bir-biriga tushishga qiynatmaydi. Xudo xohlasa randalari ham chiroyli, cho'tki chiqqan. Hop, bu taxtamiz donasini 47 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin hop, bu razmerimiz bor. Puli arzonroq. Eni 12, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli. Buni endi ozgina горбыль i bor, ammo puli arzonroq. Shu bir tarafida sal-sal горбыль i bor. Polga yopadi, xudo xohlasa o'chilib qolmaydi. Shu tak qismida ozginadan обзор i bor. Puli arzonroq. Eni 12, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli. Hop, buni donasini 38 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin bu 13li razmerlarimiz bor. Eni 13, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli. Holatlari zo'r. Pachkani ichlari ham chiroyli, to'rxira, behijolat. Ochib pachkani ichlarini ham ko'rsatib beraveramiz. Xudo xohlasa tushishlari ham zo'r. Muammo qilmaydi, qiynatmaydi. Yo'llarda горбыли, обзорli, otgan tog'lari chiqmaydi. Qora tushib qoladigan tog'lari yo'q, xudo xohlasa mayda ko'z. Bu taxtamizni narxini 52 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin eni 11li shpuntimiz bor. Eni 11, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli. Holatlari zo'r. Shpuntlari chiroyli bir tekisda ochilgan. Yumaloq tig'da. Tushishga qiynatmaydi, pachkani ichlari ham zo'r. Garantiya ochib ko'rsatib beraveramiz. Bu taxtamizni narxini 44 ming so'mdan qilib beramiz. O'zi 46 ming so'm sotganda 44 ming so'mga tushirib qo'ydik. Bemalol kimga kerak bo'lsa telefon qilib zakaz berishingiz mumkin. Ishingni chiroyli, sifatli qilib o'tkazib beramiz. Telefon nomerlarimiz 91 361 0203. Manzilimiz Namangan shahar, Shamshivoy taxta bozori. Joylarimiz ikkinchi darvozadan kirganda 3-yo'lani boshida 576-577 joy. Kim kerak bo'lsa bemalol aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa ishingni chiroyli, sifatli qilib o'tkazib beramiz. Bundan boshqa tovarlarimiz ham bor. Reykalarimiz bor, qo'lliga, pergorodkaga ishlaydigan laga, to'sin, strapel, lapsha barcha mahsulotlarimiz bor. Kimga nima kerak bo'lsa bemalol aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa ishingni chiroyli, sifatli qilib o'tkazib beramiz. Xudo xohlasa barcha turdagi taxta mahsulotlari bor. Bemalol telefon qilib zakaz berishingiz mumkin. Ishingni chiroyli, sifatli qilib o'tkazib beramiz. Telefon nomerimiz 91 361 0203. Xolos, mana shipper reykalarimiz ham bor. Shipper reyka, strapel qo'liga reyka, straplilarimiz, xudo xohlasa barcha mahsulotlar bor. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Lagaga, to'simga ishlaydigan 15x5 lestvalarimiz ham bor. 4 metr, 6 metr strapel hamma narsamiz bor. Kimga nima kerak bo'lsa, xohlasa bemalol aloqa chiqaverasizlar. Ishingni chiroyli, sifatli qilib o'tkazib beramiz.